Bu video sizning oldingizdan chiqdimi? Demak, sizga bu video foydali bo'ladi. Videoni o'tirib bermang, oxirigacha ko'ring. Bunda yana bir qozon palov. Bu palovni biza необычный odamlar olib boryapmiz. Videoni oxirida ko'rib borasiz. Sizga ish o'rnida kichkina taklifim bor. Agar uyingizda tashkil bo'lsa, to'y bo'lsa, tug'ilgan kun bo'lsa, sadaqa bo'lsa, siz по-любому повар qidirasiz, eshigingizni oldidan qozon topasiz, o'rin topasiz. Sizga zo'r taklif. Akbarash to'g'ri qozoni bilan palovni pishirib beradi, qozoni bilan olib borib qo'yadi. O'zingiz solib-solib mehmonlaringizga tarqataverasiz. Endi videoni oxirigacha ko'ring. Hurmatli yurtdoshlar, ko'rib turganingizdek, qozoni bilan uyingizga palov olib borib beramiz. Xohlang uyingizda to'y ating, xohlang tashkil ating, xohlang xolos tug'ilgan kuni bo'lsin. Bizlar umuman farqi yo'q. Endi o'din neda, повар gaplashaman degan gaplar bo'lmaydi. Akbarashga kelasiz, заказ berasiz. Qozoni bilan eshigingizdan oldida ishlab tayyor variantda olib borib beramiz. Bugun Neftchi jamoasi Xorazm kelgan Jamshid Iskandarov og'amizga palov taxlab berganmiz. Video davomida kuzatib boraverasizlar. Hurmatli yurtdoshlar, yana bugun Neftchi jamoasi Urganchda bizning o'zlarimizni Xorazmni faxri bo'lgan Jamshid Iskandarov og'amiz o'zi jo'shyatir bugun komandasini Akbarashdan palovni. Og'a, palovni ish kelgan. Assalomu alaykum. O'zi to'g'risini aytsam, bolalarni o'zi ham bir so'radim, taklif berdim. Bolalar ham aytdi, o'sha Akbar oshdan yeyali deb. Lekin endi o'tgan yil ham kelganda shu bolalarni olib borib ma'qul keladi. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xohlasa og'a, Xorazm o'tadi. Og'amizga shu legendarniy Akbarashdan tovoq podarka yasatirmiz. Rahmat. Og'a, iloyim palovlarni solib urib tashlayverasiz. Amerikaga borsangiz ishunda palov yeng. Xudo xohlasa. Uyda olib qo'yaman, xudo xohlasa. Rahmat.